Siz bilan turfa olam. Bu safargi video roligimiz sudyalar, aniqrog'i Misr sudyalari va sud hay'ati haqida. Yaqinda Misr sudi 4 yoshli bolakayni qator jinoyatlar, xususan odam o'ldirish, davlatga qarshi namoyishlar o'tkazish, shuningdek bezorilik va o'g'irlikda ayblab umrbod qamoq jazosiga hukm etdi. Bu video roligimiz ham qator savollarga sabab bo'lishini bilamiz. Javobni oldindan berishga harakat qilamiz. Mana o'sha qahramon Ahmad Mansur Sharara. Bu bola Misr prezidenti Muhammad Mursi tarafdorlarining o'tgan yil yanvarda o'tkazgan namoyishida qatnashgan deb gumon qilinyapti. Uning nomi Misr politsiyasining qo'liga namoyishda qatnashgan 115 ta qo'zg'olonchi nomi bilan birgalikda tushib qolgan. Eng qiziqarlisini aytamiz. Politsiya uni qamoqqa olish uchun uyiga kelganda, bolani ko'rib, bolani o'rniga otasini qamoqqa olib ketgan. Bunday huquqiy mamlakat hozir ham borligi achinarli hol albatta, insoniyat uchun. Keyin otasini 4 oy qamoqda saqlab, aybsiz deb qo'yib yuborishgan. Undan keyin esa oradan 2 yil o'tib, Ahmad Mansurni Misrning o'tkir zehnli sudi yana aybdor deb topgan. Ayblovni eshiting. Birlashgan jinoiy to'da bilan birgalikda bosqinchilik, 4 ta qotillik, 8 ta odam hayotiga tajovuz. Ahmad Mansurning otasi hukmni eshitgan zahotiyoq bolasini olib mamlakatdan ketishga urinadi. Keyin esa masalani ommaviy tarzda televideniya orqali yechishga harakat qiladi. Va nihoyat, g'oyat aqlli sudyalar Ahmad Mansurni va uning otasini oqlashadi.